Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınamızda xıtınlar ekranımızda olsun. Xitay Singapurun Tayvanın yeni prezidentini təbrikləgənlikini ayıpladı. Tayvan müstakillikini ilgiri sürdüğün partiya bu qitimliq prezidentlik saylamada qalbi qilib, Xitay komünist rejiminin xam xiyalları işqa aşmağan idi. Bununla qoşulub, saylamda qalbi qilgan partiyani hər qaysi dövlətlərinin arqa-arqadın təbrikləşi Xitayını qattıq bir aram qılmaqda. Singapur, Tayvanın hakimiyet peşindeki Demokratik İlgirləş Partiyasının namzati Lai Ching-da'nın prezidentlik saylamada qalbi qilganlığını təbrikledi. Arqadan Xitay Singapurga narazılıq bildirib diplomatik agahlandırış berdi. Bloomberg xəbər agentliğinin 16 yanvar xəbər qilishçe, Singapur Taşqı İşlər Ministerliği bunundan ilgiri Tayvan və Tayvan xalqı bilan yaqin və uzun müddətlik dostluq münasibətinin barlığını atalmış bir Xitay siyasətiga asasən iki tərəflik münasibətini davamlıq tərəqqi qıldırdığanlığını oturğa qoyğan. Singapur qoşunlarga o'xshash Xitoy bilan Amerika ikki davlat o'rtasidagi kunsiri kuchayotgan geopolitik raqobat orqa ko'rinishida Xitoy va Amerika bilan bo'lgan cho'nqur munosabatini tanponlashtirishga tirishmoqda ekan. Ammo bu qitim saylamda g'alaba qilgan Lai Ching-doni tabriklashi Xitoyni qattiq bearam qilgan. Xitoy bilan Filippinning munosabati texmo yiriklashdi. Xitay Filippinning Xitayda turishliq bosh elchisini Tashqi ishlar ministrligiga chaqirib, prezident Markosning Tayvan prezidentlik saylamida g'alaba qilgan Lai Ching-doni tabriklaganligiga norozilik bildirdi. Fransiya xalqaro radiosining 16 dekabr xabar qilishicha, Filippin prezidenti Ferdinand Markos bayonot e'lon qilib, Lai Ching-doning saylanganligini tabriklagan hamda o'zining Tayvan prezidenti Lai Ching-do bilan hamkorlashishni umid qiladiganligini ta'kidlagan. Xitay rejimi Filippinning Xitayda turishliq bosh elchisini chaqirtib, norozilik bildirganligini e'lon qilgan. Reuters agentligining xabariga asoslanganda, prezident Ferdinand Markos Tayvanning yangi rahbari Lai Ching-doni tabriklagandan keyin Filippin tashqi ishlar ministrligi seyshanba kuni Xitayning atalmish bir Xitay siyosatini qayta ta'kidlagan. Xitay tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Mao'ning muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitay tashqi ishlar ministrligining 16 yanvar Filippinning Xitayda turishliq bosh elchisini chaqirtib, Filippinning Tayvan haqidagi bayonotida tushuncha berishni talab qilganligini bildirgan. Bildirilishicha, Lai Ching-do oldingi shanba kuni Tayvan prezident saylamida g'alaba qilgandan keyin bayonot e'lon qilib, Tayvanning amaliyotda mustaqil hukumat ekanligini tilga olgan hamda Tayvanni Xitoyning qo'shib olish tahdididan qo'rqishga va'da bergan. Filippin prezidenti Ferdinand Markos dushanba kuni ijtimoiy taratqu hisobida Lai Ching-doning Tayvanga prezident bo'lib saylanganligini tabriklagan va uning bilan quyuq hamkorlik munosabatini boshlashni umid qiladiganligini aytgan. 马克思总统的有关言论严重违反一个中国原则和中非建交。Analistlar Amerikaning Xitoyning Osiyodagi ta'siridan halqib o'talmasimi, zo'migarligini to'sdalaydiganligini ilgari surmoqda. Analistlar Amerikaning Xitoyning Osiyodagi tez sur'atda kuchayotgan ta'siridan halqib o'talmaydiganligini, ammo Xitoyning zo'migarligini to'sib qala olaydiganligini ilgari surmoqda. 16 yanvar Tashqi ishlar jurnalida bu to'g'riliq bir maqola e'lon qilingan bo'lib, maqolada Amerikaning navbatda Xitoyning Osiyodagi ta'sir kuchidan eshib ketalmaganligi, bu ahvolda Amerika tangponlikni oldingi o'ringa qo'ygan eng afzal strategiyani qo'llanishi kerakligi ilgari surilgan. Maqolada Osiyo rayonida harbiy hukmronlikni qo'g'lashish sijil bo'lmaganligi Amerika ittifoqdoshlari va sheriklarining o'z-o'zini qo'g'dash iqtidorini oshirishga yordam berish bilan bir vaqtda strategik o'rin va muhim dengiz rayonlarini qo'g'dashga ahamiyat berishi kerakligi bildirilgan. Maqolada yana Amerikaning rayondagi ko'p taraflik organlarni texmo yaxshi yetaklash orqali o'zining manfaati va ta'sirini kengaytirish kerakligi, faqat Amerikani asosiy markaz qilgan sheriklik munosabatiga tayinib olmaslik kerakligidagi taklif o'tirg'i qo'yilgan. Maqolada yana rayondagi tangponlikni tanqid qilguvchilarning balkim tangponlik planining Xitoyni texmo jonlantirib, Amerika ittifoqdoshlariga nisbatan Amerikaning o'z ittifoqdoshlarini tashlab etganlik andissini qo'zg'ishi mumkinligi qayd qilingan. Ammo maqolaning oxirida tangponlik tadbirining texmo sijil va xatarsiz ekanligini, chunki bu rayonning o'zgacha jo'g'rafiyalik o'rni sharoitiga muvofiq ekanligi o'tirg'i qo'yilgan.
Xitoy mudofaa ministrligi Tayvanga yana tahdid soldi. Xitoy davlat mudofaa ministrligining axborot bayonotchisi Tayvan haqidagi savollarga javob berish jarayonida Tayvanga tahdid soldi. Xitoy xalq to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoy davlat mudofaa ministrligining axborot bayonotchisi Jiang Shaogang Tayvan Demokratik Ilgirlash partiyasining saylamda g'alaba qilganligi haqidagi savollarga javob berib, Tayvan doiralari Amerikaning qurol-yarog'larini sotib olsa-mi, Xitoyning birlikka kelish vaziyatini to'sib qola olmaydiganligini bildirib jar solgan. Bir muhbir Jiang Shaogangdan Tayvanda vazifa o'tayotgan F-16V Block 20 tipliq 140 kurashchi aeroplanning hammasining darajasi o'stirilganligini 2026-yildan burun yana Amerikadan F-16V Block 70 tipliq 66 kurashchi aeroplan sotib olganligini, Xitoyning bu masalaga qanday baho beradiganligini so'rgan. Jiang Shaogang javobida Demokratik Ilgirlash partiyasi doiralarining Amerikadan qurol-yarog' sotib olsa-mi, Xitoyning birlikka kelish vaziyatini to'sib qola olmaydiganligini, navbatdagi vaziyat faqat Tayvanni urush o'tig'i so'rashdagi xatarlik ahvolga tushirib qo'yganligini, Xitoy armiyasi barliq zarur tadbirlarni qo'llanib har qanday yo'sindagi Tayvan mustaqilligi harakatini tarmar qiladiganligini da'vo qilgan. Pakistan Iranning chegara halqigan hujumini aybladi. Pakistan seyşembe günü İran'ın çigra halkıgan hücumu sebeplik Balochistan ölkesinde 3 begunah balının hayatının ayrılganlıkını cezimleştirgen bulup, İran'ı kilip çıkıdığan İğir akıbetten agahlandırdı. Amerika vazının bugünkü haberde bildirilişçe bu bayanat ilan kılınıştın birkaç saat ilgiri İran'ın korallık teşkilat Ceyşul Adlı'nın noktalarına hücum kılgallıkını etkan. Bu teşkilat iki devlet otresindeki 900 kilometrelik çigranın Pakistan tarafında panahlını vatkan işken. Xabarlarga asoslanganda İran İslam İnqilobi qo'g'dinish atrati Pakistanning Balochiston o'lkasiga tabi rayonga boshqurilgan bomba va uchquchsiz aeroplan hujumi qo'zg'agan. Pakistan Tashqi ishlar ministrligining aytishicha Pakistan taraf İranning bu harakatiga norozilik bildirgan. Pakistan Tashqi ishlar ministrligi bayonotida İranning Pakistanda turishliq vaqtliq elchixonasining xodimini chaqirib, Pakistanning egalik huquqiga ochiq oshkora daxli taroz qilganligiga norozilik bildirganligini, hujum sababli kelib chiqqan barliq oqibatga İranning to'liq javobgarlikni ustiga oladiganligini o'tirg'i qo'ygan. Pakistan bayonotda bu bir taraflama qonunsiz harakatning Pakistan bilan İran o'rtasida bir qancha aloqa yo'llarining mavjud bo'lishiga qaramay yuz berganligi bildirilgan. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Ertaki programımızı görüşürüz. Aman bu kayıtlar. Assalamu alaikum ve rahmetullah.